pulingizni ta'mirlash ishlarini boshlashdan avval mohir ustalar tanlovi bo'lgan Descartes'ning rasmiy saytiga bir nazar tashlab qo'yishni yoddan chiqarmang. Boisi, quruvchi va ustalar uchun o'ziga xos qo'llama maydoniga aylanib ulgurgan 3w.decor.uz saytida o'zbek va rus tillarida kompaniya taqdim etayotgan turli tovar assortimentlardan tashqari, Decor tomonidan dizayn loyihalarini ishlab chiqish va binolarni ta'mirlash bo'yicha xizmatlarning to'liq majmuasi bilan real keltirilgan foto lavhalar orqali tanishishingiz mumkin. Nega bizni tanlashadi sarlavhasida keltirilgan aniq faktlarga asoslangan ma'lumotlar bazasi sizni ham to'g'ri tanlovni amalga oshirishga undashi aniq. Qo'shimcha kiritilgan xaridorlar fikrlari esa ishonchingizni yanada kuchaytirishi